Dod, nima edi bu? Voy. 1 tonna 200, 1 tonna 300, 1 tonna 350. Maksimum ko'rganmiz buqalar живой vesda bo'lganini. Bugungi videodagi buqalar bu 2 tonnadan ziyod bo'ladigan buqalar. Qaysi birodarga bilishni xohlaysizlar? Videoga bir like bosinglar. Hamma Allohim bizga ham bitta bo'lsa ham nasib qilsin deb kommentariyga yozib qo'yinglar. Yaxshi niyat. Inshaalloh Allohim sizga ham yetkazadi. Bitta ikkita bo'lsa bo'ldi molxonamizda. Qolganlari ko'payadi inshaalloh Xudo xolisa. Like'ni bosing, ko'ramiz videoni. Dahshat udari. Fransiya, Belgiya, Gollandiyada o'ta topilishi qiyin bo'lgan parodalardan biri belgiyskiy paroda. Даже g'unajinlarini maksimalniy kilogrammi 900 kilogrammgacha bo'ladi. Buqalarini maksimalniy kilogrammi 2 tonnagacha bo'ladi. Har birimiz uyimizga bitta nasib qilsin deganlar bir like bosib qo'ydinglarmi? Inshaalloh Xudo xolasa mana ko'rishlaringiz mumkin. O'ta go'zal, o'ta chiroyli buqalar. Bizga keldi. Unaqa katta ko'p kolleksiyada emas. 15-20 dona bor deyishdi, lekin 2 oy oldin $12 degani bu safar 15-17 dollardan keldi. Plus rastamoshkasi bor. Отдельный. 15-17 dollardan kilogrammi, eng past kilogram jigarlar 350 bo'ladi. 350